O'zbekistonda bundan arzon оптом bozor yo'q. Shu sabab hamma оптом chilar shu bozorga keladi. Bittaga narx-navolar sizlarga tanishtirib chiqaman. 2000 da 1800 qilib beraman. Bular 1800, bular 4000 qilib berasiz. 4000. Oqshi kattalari burilib olsin. 4000 pachkaga. Ikkiga 25 ming so'm. Puli 70 ming so'm ekan. 48 dan 54 gacha. 11 ming ya bular? 7 ming ya bular? 7 ming bular. Bular 5 ming ya? Ikkiga 25 ming so'm ha? 20 ming ya bu? Bu 27 mingmi? Bu 27 ming mana. 20 ming. 50 ming so'm ekan pachkaga. Pachkaga 50 berar ekan. 23 ming so'm qilib berar ekan buni. 22 ming ya pachkaga. Qalin. 25 ming ekan bular. Nechta kerak bo'lsa bor ekan. 55 ming ekan bular. Har xil. Rasetkalar bor. Mana u ham bor mana. Nech pul bu? 60 ming. 65 ming. Bu zo'r narsa bu. Pachkaga 32 ming so'm ekan. Qoliplari zo'r ishlangan. Bir pachkasi 90 ming ekan. Nechta kerak bo'lsa bor. Ikkada 3 ta bo'ladi bular. Bozorda faqat ishlab chiqarish bo'ladi.